ko'chalar obodligi uchun tinimsiz mehnat qilayotgan ayolga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shuhrat medalini topshirdi. Bu haqda birozdan so'ng so'zlaymiz. Bizga intervyu berish uchun opa alohida tayyorgarlik ko'rgan, ammo hayajoni kuchli. Sababi u umrida birinchi marotaba mukofot oldi va kamera oldida so'zlayapti. Bag'iga hayajon bo'ldi, o'zim tutdim. Tag'inam sizga gapiryapman, o'zim tutdim. Matluba opaning asosiy faoliyati haqida so'zlasak, 22 yildan buyon Uzyo'l ko'prik klasterining Farg'ona viloyat filialida yo'l bo'limi ishchisi. Mashaqqatli va sharafli faoliyat ko'rsatadi. Soat 5 da turaman. Shu 8, 9 bo'lmasdan 7:30 da ish joyimda bo'laman. Uy ishlarini yakunlab, yo'llarni obod qilish uchun ishga otlanadi. Qo'lida supurgi va kurak. Daraxtlarni obod qilish qurollari kerak bo'ladi, boshqa ish qurollari kerak bo'ladi. Kurak, ketmon, kerak bo'lsa qaychi, laskarlar, shunaqa oddiy ish qurollari bilan ishlatilar. Boshqalar shirin uyquda bo'lgan payt opaning asosiy faoliyati boshlanadi. Ko'chalarni supuradi, chiqindilardan tozalaydi. To'g'ri, opaning ishi mashaqqatli, ammo ishini yaxshi ko'radi. Kasbimi sevganim uchun mashaqqat sezmaganman. Nimagaki kasbda o'zim xohlaganman, o'zim sabr qildim. Nimasi yaxshi ishingiz? Halol mehnat. Har kuni 3 kilometrdan ko'proq manzilni Matluba opa obod qilishi kerak. Xiyobonlar atrofini ozoda bo'lishi uchun mehnat qiladi. Kerak bo'lsa erkaklar bilan bir qatorda turib faoliyat ko'rsatadi. Kirish, obod qilish, kerak bo'lsa ishchi yetishmovchilik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Masalan, asfalt qo'yganmiz, kuni yetganda yurtni obod qilamiz deb, rosa qurilishlar bo'lganda shu erkaklar bilan barobar. Chunki erkaklarning kasbini ayol bo'lib turib, bo'ynimga olganman o'z xohishim bilan. To'g'ri, boshqa kasblarga o'xshab maoshi u qadar yuqori emas, ammo topganimda katta baraka bor deydi opa biz bilan suhbatda. Oyligim oilamga yetadi. Oyligimdan nolimayman. Chunki men davlat uchun xizmat qilyapman. Obodligi uchun. Turmush o'rtog'i Farg'ona shahridagi tashkilotda qorovul bo'lib ishlaydi. Opa ham, aka ham shu kasbining ortidan halol mehnat qilib, 3 qizni turmush ko'rsatdilar. To'rtta farzand ko'rganmiz. Shu farzandlarni birgalikda ham maslahatlik 3-tasini joylashtirdik. Ulardan 5-ta farzandimiz bor, nevarali bo'ldik. Bitta qizimiz 9-sinf kollejga chiqadi. Shu mehnat orqasidan oddiy faoliyatni chin dildan sevuvchi, mehnatini mashaqqatiga qaramay, qishning izg'irini yoki yozning saratonida ham charchadim demay ishlagan opaning 22 yil davomidagi faoliyati o'z bo'yini ko'rsatdi. Xabar yetib keldi. Bu narsani eshitganda insonda hammada hayajon bo'ladi. Bitta ma'no bas, hamma halol mehnat qiluvchi hamkasblarimi quvonchi bu. 8 mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan mamlakatimiz prezidentining 2086 nafar ayollarga turli mukofotlar topshirishi haqidagi farmoni e'lon qilindi. Ular orasida Matluba opa yo'lbarsi va ham bor edi. Opa poytaxtga yo'l oldi. Manzilda turli sohalarda faoliyat ko'rsatuvchi ayollar jamlandi. Mehmonlar orasida opa ham bor edi. Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashdi. Prezident keldi. O'sha qo'l bilan so'rashdi, ko'rishdik. Qo'l berdilar. Ko'rdim yaqinda. Juda ham sevinchli, omadli. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Matluba Yo'lbarsovaga Shuhrat medalini topshirdi. Taqdirlash bizdagi kasbdagi insonlarga juda katta mashaqqatli yo'l hisobida hisoblayman, chunki juda ko'p mas'uliyat his qilishimiz kerak. Voy Matlubani. Mehnatsevar opaning bugun uyida mehmonlar ko'paygan. Prezident bilan uchrashgani o'sha kungi his-hayajonlarni birma-bir so'zlab beradi ularga. Medalingizni bitib ko'radiganlar ham bo'lyapti hozir. Bo'ladi. Ko'rsatyapsizmi? Endi baribir sevinchingiz boshqacha, to'g'rimi? Bo'ladi, sevinch bo'ladi. Chunki shu darajada yetish uchun mehnat zaminida sevinch ham bo'lish kerak. Kamtar opa ana shunday gaplar. Medalni uyning to'riga qo'ygan. Har gal uni ko'rganida mamlakat prezidenti bilan qo'l berib ko'rishganini eslayapti. Bu xotiralar hali uzoq davom etadi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus